Do'stlar, mashinani qaranglar. Ya'ni kibir trak deyishadimi? Haligi broni mashina deyishadimi? Hozir mana biz Uzekpo sentrda kelganmiz. Click prilojeniya shu mashinani olib kelibdi. Endi to'g'ri tushunasizlar. Temirdan qilingan mashina, ushlash mumkin bo'lsa ekan, o'tirish mumkin bo'lsa ekan. Haligi nima bor edi? Ukamiz bor edi, nima? Ilonjon. O'sha Ilonjonning mashinasi deyishyapti. Shu gap rostmi yo'qmi? Komentariy yozib qo'yinglar, ko'rganmisizlar. Men bir kimda ukamda ko'rgandim shuni. Ilon Mask degan ukamiz. Do'stlar, endi qanaqa dvigatel bor, nimasi bor, hech qanaqa informatsiya yo'q ekan. Endi elektrokar deyishyapti. Oynalari bronijilet deyapti, lekin broniga o'xshamayapti, sababi shuncha yuqoriroq o'xshaydi. Ichkarida endi o'sha rol, Tesla balabattarlar, kamera, pamera. Orqaga ham ikki kishi bor, tonirovkasi, ruxsatnomasi bor ekan. Lekin cho'tki mashina ekan. Do'stlar, oldida o'sha dashdivoy pastini endi bitta tushuntirib beraman, sizlarga ko'rsatib beramiz ekanman. Nima deb o'ylaysizlar? O'zbekiston ko'chalarida shu mashinada yursa bo'ladimi, yo'qmi?